Yangi yilda rejalashtirilgan ishlarni amalga oshirish oldidan o'tgan bir yilga nazar tashlanib, erishilgan natijalar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar sarhisob qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 24-apreldagi 2017-2021 yillarda ko'p xonadonli uy-joy fondini saqlash va undan foydalanish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 29-22 sonli Prezident qarori ijrosini ta'minlash maqsadida o'tgan yillar davomida uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi xodimlari tomonidan Surxondaryo viloyatida bir qator ishlar amalga oshirildi. Boshqarma tomonidan ishlab chiqilgan ko'p qavatli uylarni ta'mirlash dasturlari asosida 2017-2020 yillarda jami 80 milliard so'm bank kreditlari hamda 13.3 milliard so'm respublika byudjet mablag'lari ajratilib, ushbu mablag'lar hisobidan 650 ta uylarning tom qismi mukammal va 320 ta uylarning tom qismi joriy ta'mirlandi. Shuningdek, ko'p qavatli uylarning 2800 ta kirish yo'lakchalari ta'mirlandi. 1615 ta temir eshiklar va kodli qulflar o'rnatildi. 1050 ta uylarning fasad qismi ta'mirlandi. 395 ta bolalar maydonchalari yangidan qurildi. 188.2000 kvadrat metr trotuarlariga beton qoplamasi qoplandi. Bundan tashqari minglab noqonuniy qurilishlar buzildi hamda boshqa obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. 2021 yilda qilingan ishlarni alohida ko'rib chiqilsa, 2021 yilda dastur doirasida ta'mirga muhtoj holatda bo'lgan 153 ta ko'p qavatli uylarda ta'mirlash va hududlarni obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Bu ma'lumotlarni Termiz shahridagi matbuot uyida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi boshlig'i Panji Tangriyev respublika va mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillariga aytib o'tdi. Muhtaram yurtdoshimiz, 51-52 sonli qarorlar asosida 2025 yilgacha dastur qabul qilingan. Demak, viloyatdagi ta'mir talab uylarni bosqichma-bosqich, demak, rekonstruksiya qilish hamda ta'mirlashlarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Demak, biz hozir 3-chi bosqichda, demak, mablag'larni hozir endi ajratish vaqti, demak, yanvar oyida belgilangan. Ushbu mablag'lar hisobidan yana 14 ta ko'p qavatli uylarni tom qismlarini birinchi navbatda e'tibor beryapmiz. Tom qismini ta'mirlash. Sababi uyga, demak, chakka o'tmasa, demak, tom qismida muammo bo'lmaydigan bo'lsa, aholining birinchi e'tirozi mana shunda. Ana shuni hisobga olib, biz birinchi navbatda demak, tom qismlari ta'mir talab bo'lgan uylarni mana shu dasturga kiritganmiz. Dasturga ko'ra, respublika byudjeti hisobidan 4.3 milliard so'm va ko'p qavatli uylarni ta'mirlash jamg'armasi hisobidan 1.1 milliard so'm mablag'lari ajratilib, ushbu mablag'lar hisobidan 16 ta ko'p qavatli uylarning tom qismini ta'mirlash, 8 ta uyning ichki muhandislik tarmoqlari va kommunikatsiyalarini ta'mirlash, 6 ta uylarning fasad qismini ta'mirlash, 68 dona bolalar maydonchalari qurish, 20 ming kvadrat metr trotuarlarni beton qorishmasi bilan qoplash, 200 bitta yoritish chiroqlari o'rnatish va 3.8 ming kvadratmetr irrigatsiya tarmoqlarida ta'mirlash ishlari olib borildi. Surxondaryo viloyati uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tasarrufida bugungi kunda bitta shahar va 14 ta tuman bo'limlarida 1560 ta ko'p xonadonli xonadon uy-joylar mavjud bo'lib, ushbu uy-joylarga 14 ta boshqaruv servis kompaniyalari va 37 ta xususiy uy-joy mulkdorlik shirkatlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. 2017-2022 yillar davomida 670 tan ko'p xonadonli uy-joylarda ta'mirlash, tiklash ishlari amalga oshirildi hamda ko'p qavatli uy-joylarni tutash hududlarida obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. 2021 yil 19 iyundan boshlab O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 51-52 sonli qaroriga asosan yana ushbu ko'p qavatli uy-joylarni ta'mirlash maqsadida 51-52 sonli qarori tasdiqlandi. Ushbu qaror asosida 5 yil davomida 250 ta ko'p qavatli uy-joylarda mukammal va joriy ta'mirlash ishlari hamda tutash hududlarda obodonlashtirish ishlari amalga oshiriladi. Ushbu maqsadlar uchun 30 milliarddan ko'proq respublika mahalliy va mulkdorlarni o'z mablag'lari hisobidan mablag'lar ajratilishi nazarda tutilgan.
Matbuot anjumanida Surxondaryo viloyat prokuraturasi xodimi Alisher Bobomurodov ham ishtirok etib, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi bilan doimiy hamkorlikda ish olib borilishi, sohadagi yutuq va kamchiliklar yuzasidan fikr yuritdi. Anjumanda keng ko'lamli ishlarni ommaviy axborot vositalarida yoritish va o'zaro hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlash, shuningdek, boshqarma faoliyatini ommaga targ'ib qilishda qo'shgan hissasi uchun eng faol jurnalist va blogerlar taqdirlandilar. Bugungi matbuot anjumanida biz jurnalist va blogerlarga aholimizga issiqlik ta'minoti hamda suv masalalari bo'yicha bir yil davomida amalga oshirilgan ishlar haqida kengroq ma'lumotlar berildi. Shu bilan birgalikda jurnalist va blogerlarga shu soha bo'yicha tez kommunal xizmati yo'lga qo'yilganligi hamda shu bo'yicha 3 ta avtomashinalar to'g'ridan-to'g'ri aholining murojaatlarini o'z vaqtida hal qilib berilayotgan jarayonlar bilan biz bevosita tanishdik hamda ushbu ma'lumotlar biz ommaviy axborot vositalari da keng yoritish orqali aholimizga yaratilayotgan imkoniyatlar hamda sharoitlar bilan tanishtirib bormoqchimiz. Joriy yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 19-iyundagi ko'p kvartirali uy-joylarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi 51-52 sonli prezident qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida Termiz shahridagi O'zbekiston, Bog' Shamol, Guliston, Gulirano, Alpomish va Kattabog' mahallalaridagi 109 ta ko'p qavatli uy-joylarni qamrab olgan 8 ta shirkatlarni maqbullashtirish hisobiga bitta Sarvar Termiz servis boshqaruv tashkiloti tashkil etildi. Boshqaruv tashkilotida 24 soat kun-u-kun ishlaydigan avariya dispetcherlik xizmati tashkil etilgan bo'lib, aholining murojaatlarini joyida hal etish choralari ko'rilgan. Albatta mana ish boshlaganimizga juda mana shu avgust oyidan ish boshlaganimiz juda og'ir bo'ldi. Kechdi boshlanishiga biz o'zimiz ham ikkilanib ish boshladik, lekin hozirgi kunda biz birinchi qilgan ishimiz o'sha kompaniyamiz Telegram kanallarini ochib oldik. O'sha Telegram kanalga biz har birta uyni xatlov qilib, xatlovlarda qayerda muammo bo'lsa, muammolarni hammasini ochiq, oydin ko'rsatib, o'sha Telegram kanaliga uy sardorlarini, faollarni hammasini a'zo qildik, ko'rib bordi bular. O'shaning hisobidan biz ishni hozir kechagi kunduzda obodonlashtirish, yerto'llarda tozalash, oqlash, o'sha yerto'llarda bo'lgan muammolarni, tomlardan chak ko'tadigan joylarni hammasini ko'rib chiqib, ish turlarini belgilab olib, qaysi ishlarni birinchi holatda qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni hozir kechagi kunimizda biz amalga oshiryapmiz. Albatta bu ishlar o'z-o'zidan bo'lmaydi. Hozir kompaniyamizda boshida biz 4-5 kishi bo'lgan bo'lsa, hozir kechagi kunimizda kompaniyamizda doimiy ishchilar xodimlarimiz 20 kishini tashkil qiladi. Yollanma ishchilarimiz bu 25 kishini tashkil qiladi. Bu demak, bir kunda bizda 45 kishigacha o'z kompaniyamizga ishchilar ish olib boryapti. Kompaniyamiz tomonidan ish boshlaganimizda birinchi oyda bizda tushumlarni anons qilib boshladik. O'sha ish boshlaganimizda tushumlarimiz juda passiv edi, pas edi. Hozir bir oyga bizga tushish kerak bo'lgan mablag' 144 million tashkil qiladi. Shu 144 million mablag'ni yig'ish masalasi birinchi oyda bizda 40 million, 43 million shu harorati ketdi. Hozir mana shu oxirgi oyga biz 90 milliongacha mablag' chiqarib oldik. Bu nimani evaziga? Buni hammasi o'sha mehnatni, xizmatni evaziga. O'sha shunday xonadonlar bor edi, bizga 5-6 yillab to'lamagan xonadonlar bor edi. Mana shu tozalik, obodonlash ishlarini qilganimizdan keyin xonadon egalari o'zi chiqib o'sha mulkdorlar o'zi tashabbusi bilan mayli biz endi asosda bo'lib bo'lsam to'laymiz degan masalalarni qo'yib, shu to'lovlarni amalga oshiryapti. Anjuman davomida avariya dispetcherlik xizmati xodimlari faoliyati va ularga ajratilgan Damas rusumli avtomashinalarda aholining murojaatlari asosida tez fursatda xizmat ko'rsatish uchun yetarli asbob-uskunalar bilan ta'minlanishi darajasi bilan ommaviy axborot vositalari xodimlari tanishdi.